Assalomu alaykum. Bizni kuzatib borayotgan ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, ijtimoiy darslarimizni 4-chi darsiga xush kelibsizlar. Bugun o'rganadigan bo'limlarimiz haqida to'xtalamiz. Oldingi dars mana sizlar bilan my website sarlavhasidagi website teglari haqida batafsil ta'kidlagandik, ya'ni heading, yerda p paragraflari bilan batafsil. Endi bugungi o'rganadigan teglarimiz linklar bilan tanishamiz, imijlar bilan tanishamiz. Agar vaqtimiz yetsa, keyin ularni stil berishlar bilan tanishamiz. Oldin biroz rang berishlarni o'rgangandik, yanada stilni o'rgangandik. Bundan-da ko'proq stillar bilan ishlashni ham o'rganamiz vaqtimiz yetsa. Hozir darslarimiz 10 minutdan bo'lyapti. Shunga agar vaqtimiz yetsa, xudo xolasa, hammasini ko'rib chiqamiz. Demak, asosiy qismlari bilan tanishadigan bo'lsak, o'sha heading'lar bilan tanishdik. Link A tegi bilan tanishamiz. Keling mana example qismida ko'ramiz, veb-saytimiz orqali. Bunda internet tegimiz bor. Bu atib. Bu bilasiz, juftlik hisoblanadi. Ochuvchi va yopuvchi tegiga. Bu link, ya'ni mana buni bossangiz, qanaqadir yo'nalish. Link orqali boshqa bir saytga o'tish mumkin. Qanaqadir post qilish mumkin yoki bo'lmasam get qilish mumkin. Ularda yana batafsil ko'ramiz. Hozircha mana shuni bossak, biz mana veb-saytga o'tib ketadi. Keling, shuni endi amalda sinab ko'ramiz. Veb-saytimizga o'tamiz. Kodga yozadigan bo'lsak. Xo'p, demak, ATG'ga qarang, bu Visual Studio'ni juda ham qulay taraflari shuki, o'sha tegni yozsak, u taniydi va bizga chiqarib beradi. Masalan, A deb enter tugmasini bossak, mana href bilan chiqaradi. Bu href nima? Bu resource, ya'ni o'sha linkni manbasi qaysiga yo'naltirilganligi. Endi biz bu yerda URL yozamiz, ya'ni URL manzili. URL manzili yozadigan bo'lsak, bu bilasiz, https kinotda slash, ikkita slash va bitta saytni olamiz. Keling, ixtiyoriy sayt, masalan YouTube saytini olamiz. O'zimizning YouTube saytimiz. Mana bu yerdan control C deb sarlavhasidan oladigan bo'lsak, xo'p, endi kodimizga shuni joylashtiramiz. O'zimda HTTPS bor. Ixtiyoriy YouTube kanalni qo'ysangiz ham bo'ladi. Masalan, YouTube channel. Endi buni bir saqlaydigan bo'lsak, control S ni saqlaymiz. Mana, mana bu yerda havola turibdi, ya'ni link turibdi. Shu link orqali bizning YouTube kanalimizga o'tadi. Bossak, shu o'zida bizning YouTube kanalini ochib beradi. Endi orqaga qaytib bemalol yana ishlab ketsa bo'laveradi, ya'ni foydalanuvchi bu juda ham qulay bo'ladi. Hop, demak, link bilan tanishdik. Tag orqali bajariladi. Ref bo'lishi shart, ya'ni ref attribute va bu yerda value, ya'ni qiymati bo'ladi. Qaysidir veb-sayt qo'yamiz yoki bo'lmasa ixtiyoriy bir boshqa bir browserni ochib bersin degan maqsadda unga havola qo'ysak bo'laveradi. Xo'p, endi keyingi o'rganadigan teglarimiz A bilan tanishdik. Qisqacha image bilan tanishamiz, ya'ni rasmlar bilan ishlaymiz. Image tegi orqali, bu image tegi mana ko'rganmisiz? Image tegi bu tog'dek hisoblanadi, ya'ni o'zimiz yopuvchi. Mana bu yerda source image, source ya'ni attribute. Bu yerda o'sha rasmni o'zi JPKmi, PNGmi, qanaqadir XHTMLda foydalanadi. Ikkalaridan ko'ramiz hali. Bu alter, ya'ni masalan, internet ishlamay qolganda bu ko'rinishi uchun, ya'ni yozib turadi. Bu kengligi va balandliklari. Shuni amaliyotda sinab ko'ramiz, keling. Xo'p, endi biz birinchi bizga rasm kerak bo'ladi. Xo'p, mana bu yerda robot stoldan rasm tanlab qo'yganman. Rasmni olamiz. Ya'ni mana bu yerda tashlaymiz ana.
Mana mana shu rasmimiz paydo bo'ldi. Xohlasangiz faylni o'zidan olib tashlasangiz ham bo'ladi. Mana shuni olib, demak, Visual Studio'mizga chap tarafiga tashlaymiz. Ya'ni o'sha papkaga tashlagan bo'lamiz. Endi biz bilan tanishdik. Bizni xo'p, bu rasmimiz mac.jpg nomli ekan. Endi biz bu yerda rasm kiritadigan bo'lsak, o'sha image tagidan foydalanamiz. Image deyip enter tugmasini bossangiz o'zi chiqarib beradi. Source, ya'ni manbasi mac.jpg mana o'zi chiqib qoldi. Enter tugmasini bossangiz qo'yib beradi. Endi author, masalan aytaylik, bu kompyuter rasmi bo'lgani uchun kompyuter deb qo'yaman. Kompyuter. Bo'ldi. Endi bu birinchi bini saqlaymiz. Ctrl S deb saqlasak, browserga o'tib qolsak bizga rasmni to'liq joylashtirib berdi. Aytaylik, bizga bunchalik katta rasm kerak emas, kichik rasmda bo'lsin. Ya'ni uni hajmini kichraytiramiz. Mana bu yerda xo'p, kenglik width attribute bor. Width-da aytaylik 200 piksel. Buni birligini piksel qo'ysangiz ham bo'ladi, yoki bo'lmasa 200 ni o'zini qo'ysak ham ishlaveradi bu. 200 deb ketamiz bo'ladi. Va height balandlik, ya'ni height. Burada aytaylik balandligi 150 bo'lsin. Endi control S deb saqlaydigan bo'lsak, endi browser o'tib qarasak, mana bizga kompyuterni o'sha rasmni juda ham kichik holatga keltirib berdi. Xo'p, bu source manbani tushundik. Altni kompyuter degan so'z nimaga qayerda qolyapti deyishingiz mumkin. Bu nima uchun kerak? Bu hozir biz masalan manbani yoshiradigan bo'lsak, keling mana source'ni o'chirib qo'yamiz. Ya'ni manba yo'q. Bo'ldi. Endi saqlaymiz. Ctrl S deb saqlasak, browserga qarasak, mana kompyuter nomli qanaqadir rasm bor degan ma'noda keladi. Kimdadir internet ishlamay qolganda, bu yerda rasm bor ekan deydi. Keyin sekin-sekin internet o'shani ochadi. Ctrl Z deb orqaga qaytamiz, o'tiradi. Saqlab qo'ysak, mana rasmimiz bor. Xo'p. Demak, image tegi bilan tanishdik. Keyingi o'rganadiganimiz bu, endi qisqacha tanishdik. Hali buni yana batafsil ko'rib chiqamiz. Xohlasangiz bu yerda bu veb-sayt orqali bemalol tanishsangiz bo'ladi. Source kodlarni brauzerda ko'rishni o'rgatgandim. Mana shuni takrorlab ketamiz. Keling, mana veb-saytda o'ng tugmani bossangiz, inspect, inspect va vpage source degan tugmalar bor. Uni bossangiz ham bo'ladi, yoki bo'lmasa sizga postulli pasmoriq kod deydi. Ko'rib, mana bemalol ishlarimizni ko'rsak bo'ladi. Ya'ni HTML'da yozgan barcha teglarimiz mana bunda chiqadi. Hammasi chiqadi. Va mana bu yerda esa stillar, ya'ni CSS'lar chiqadi. Qanaqa ko'rinishlari. Shu holatda ko'rardik, takrorlab oldik. HTML elementlari bilan attributlarning farqini o'rgatgandim. Bu element bu o'sha boshlang'ich tag, ya'ni ochuvchi va yopuvchi tagdan iborat bo'ladi. Bu elementlar hisoblanadi. Break taglar bilan tanishdik, mana paragraf va boshqa taglar bilan tanishdik. Hop, headinglarni ko'rdik. Endi attributlar. Elementlar bilan attributlar farqini o'rganamiz. Mana bu yerda masalan bitta tagni oladigan bo'lsak, mana image tagini oldik. Image buni o'zi element, ya'ni bu tag, ochuvchi va yopuvchi tag bor. Buni mana bu source va alt, width, height bular attributlar hisoblanadi. Source ga berilgan qiymat esa bu value, ya'ni qiymat hisoblanadi. Mana shu farqi shu. Endi attributlar mana bu yerda mana batafsil tanishtirib chiqqan ref attribute mana. Ya'ni o'sha tagni ichida kelyapti. Ichida o'shanga manba berilyapti. Xo'p, vaqtimiz ham tugab qoldi. 10 minutdan darsdan davom ettiramiz. Hozircha shular. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi videoda uchrashguncha.